Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Bekbuxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan tikon narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 13 iyun 2021 yil. İlk tikon avtomashinamiz oq rangdagi tikon avtomashinamiz. Avtomashinamizning motor holatlari ajoyib. Mana ishlab chiqarilgan yil nechi bu aka? 97 mi? Ha. Motorlari zo'r. Balonlari yangi ekan. O'zining radnoy diskalarida. Mana bu ham Yani bu degani ikkita tikovdan bitta tikov savrat bo'lmaganda? Yo'q, mana zaklovka uzilgan bo'lsa, ikkitadan bitta savrat bo'ladimi yo tom almashadimi? Tom almashadi. Eshiklar knopka, chiqonlar kiygizilgan, nelolim tashlanadi. Magashxonalar knopka bilan. Ha, orqalar knopka bilanmi? Yurgan yili 163 000 ta. 163 000 ta. Kecha to'liq ko'rinishi. Zapaskalari bor. Mana orqa yukxona. Aka kraskalar qanday bo'ldi? Kraska yuz asfalt qilingan, ishlar yetmagan. Yuz asfalt qilingan, ichiga yetmagan. Yili 97 dedingizmi? 97. Darpidari yo'q. Yurgan 163 000 ta bu o'zinikimi yo'q otganmi? O'zini yurgan. Ha, puli nechta bo'lyapsiz buni? 17.5 dan kelishamiz yana bir nima. 17.5 kelishiladi. 16 lar bitadimi? Ha, bit qazan. 16 lar bit qazamiz, ha. Telefon nomeringiz ayting. 99 lik 667 49 72. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilamiz, kimga ma'qul bo'lsa mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib ma'lumot olasizlar. Mana aziz obunachilar, sizlarga tikonlar qatoridan tikon avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Avtomashina motor holatlari Delco akkumulyator ishlab chiqarilgan yili 2001 yilda. Mana motor xonalari. Balonlar polностью yangi ekan. Shunga bo'lmagan. Eshiklar ruchnoy, chiqonlar o'ziniki. Ninolim yo'q, 114 000 ta yurgan yo'li. Mashina to'liq ko'rinishi. Yili 2001 yurgan, 114 000 tami? Qo'yish kraskalari qanday buni? Bitta krelda bu. Sholding krelda kraska qo'shilmagan ekan aytganda. Puli nechta bo'lyapmiz? 25. 25 kam bu? Kam bu, kelishamiz. Ha, 23 uchlarga bitadimi? Kelsamiz kesinlikle. Aha, telefon nomeringiz ayting. 90 lik 511 61 34. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Bardov svetdagi tikka avtomashinamiz. Aziz obunachilar, keyingi tikka avtomashinamiz oq rangdagi tikka. Mana ishlab chiqarilgan yili 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari diskalari, o'ziniki rezinalari o'rtacha. Shunga bo'lmagan ekan, ha aka? Ha. Eshiklar knopka. Chiqonlar kiygizilgan, nelolim tashlangan mana. 171 000 ta yurgan yo'li. Kech bo'lmaydi. O'ndir qilmayman. Yo'q, yo'q. 20 barobar bo'lsa yuradi. 2 minutcha aytaman. Ko'rinish avtomashinamizni. Yili 2003 yurgani 171 000 ta. Kraskalari qanday? Kraskasi 100 dan asvisht bo'lgan. Asvisht bo'lgan 100 dan. Ha, pulinchilari yangi. Qadovchasi do'ppi. Ha, qadovchasi yaxshi. Pulini nech bilyapmiz? Pulini 22 so'rayapmiz, kelishda beramiz. Ha, 22 so'rayapmiz, ha. Savdosi bormi? Savdosi, ha, kelishamiz. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 99 lik 99 lik 073 073 50
50-75 ha. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, ikki avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana aziz obunachilar, sizlarga ko'k rangdagi izolenta svet magani bu. Ko'k rangini bu izolenta svetda. Sini. Xo'sh, motorlari o'rtacha motor. Signalda sen bor ekan aka. 99-yil. Şunu kraskası taşaydı ha aka. Taşaydı. Tulay şunu. Balonlar normal. Bu işi bile. Üçünün içi kolla ki gizilgen, barla koyulgen. Aga bu spark zamo koyulgen mi? Ya, bu söz kalp şu aka. Ha. Aha. 316 000 yürgen aka. Bek Buxoro YouTube'ga. YouTube'ga. Kraskalar qanday buni aka? Kapotlar kirildi. Kapot kirildi. Qolgan detallarga tegmagan, o'sha tulaganlar bilan turibdi. Ha. 316 000 yurgan ekan 99-yil. Motor qada bo'lgan. Ha. Pulni nech bilyapmiz buni? 20 ming so'rayapti aka. 20 ming so'rayapsiz. Savdosi bor. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 91-lik. 417. 97-00. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, ko'k rangdagi tik avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, oq rangdagi tik avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Avtomashinamizning motor xonalari ishlab chiqarilgan yili 2000-yil. Benzinli avtomashinamiz mana. Motorlari o'rtacha. Diskalari yevro qo'yilgan ha? Yevro. 12-13 mi? Rezinlar yangi ekan. Eshiklarimiz ruchnoy, mana chiqollar kigizilgan. Magnitofonlar yaxshidan qo'yilgan ekan. 375 000 km yurgan. Mana avtomashinamiz to'liq ko'rinishi. Yili 2000 yurgan 300 nech mingta da? 370 000. 375 000 ekan. Kraskalari qanday buni? Kraskalari toza. Toza? Pulni nech pul deyapsiz? 21,5. 21,5. U kraska tegmagan biron marta? Tegmagan. Ha, telefon nomeringizni ayting, kelinglar. 91-lik. 406-73-65. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Tiko avtomashinamiz oq rangdagi. Mana aziz obunachilar, sizlarga yashil Tiko avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Egalaridan mana motor xonalari 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Diskalar hammasi o'ziniki, rezinlari 50%. Pokrishkalari. Eshiklari ruchnoy, chiqollar kigizilgan. Yurgani 165 000. Aga benzin ha bu? Benzin. Benzin. Üstaga 5ta yedi. Üstaga 5ta kuydiradir benzin deydilar. Aka buni yili 97 yurgani. Birda 65 mingta kraskalar qanday? Kraskalar ish kerak, kraska bo'lmagan. Ha. Hamma joyi o'ziniki radno, ya. Pulni nech pul deyapsiz? 16 million deymiz, yana kami bor. 16 million kami bor, ha? Xo'sh, 14lar bitadimi aka? 14lar bitadi. Bitadi, ha? Telefon nomeringizni ayting. 93 93lik 657 657 75 74. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Tiko avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga molosh rangdagi Tiko avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Ishlab chiqarilgan yili 2003-yil.
2003 yılı motorları ortaca 8 keçeli koyulgun baloncuları hem yenge rezinaları. İşçiler bana kinopta da çikolları bor. Doğru pas kılıyımız gezi. Bu rezi 46 minti. İşte maşinamız. Doğu yılı 2003. Hoş yürüyen ne işte? Yürüyen. Yürüyen yılı 146 minta. 146 minta. Kraskaları ver verge bor ha. Pulun ne iş bildi yapsız? 22 milyon kelişlerdi. Bu en sakkızı en top kızlar bitadı mı? Ahırı yıkırma mı? Yıkırma ya bitadı mı arka? Ahırı 2000. Telefon numara ayıtın da. 33'lik 246 70'in oldu. Bana şu telefon numara ile telefon kılasla. Kim gel makul besa. Tiko hafta maşınası. Bana az obunaşlar sizlere metalik svetteki Tiko'dan körsatıp etmeniz. Metalik svetteki Tiko avtomaşinanız, motor konuları. Diskala uzun iki. Balon var, mekki balonçala koyulgen. Eşikleri kinopka, çikolla bor, ninolun bor buna. Parkilmatır, içi gamaka buna? Ha. 308 minta yürüyen, rolla özün iki. Yine ne için bunu? 96. Şu Özbekistan'dan çıkan mı, Koreya'dan çıkan mı? Karayiski Özbekistan'dan çıkan, birinci çıkarlardan. 96, 308 minti yürüyen pulu ne iş buldu yapsız? 20 milyon ya. Ha. Kelçil adı mı? Ha, kelçil adı. Ha. Kraskalar kanay mı? Radno. Kraska radno ya. 17, 18 ile bitti adı mı? Ha. Köremiz de plakamız. Telefonu ver zaten. 99 lik 380 11 42 mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa tik avtomashinamiz.